fuqarolar davlat rahbarini saylab qo'yishadi davlat rahbari esa davlatni boshqarish bilan shug'ullanadi fuqarolar deputatlarni saylashadi deputatlar esa xalqqa kerakli bo'lgan qonun qoidalarni qabul qilishga harakat qilishadi ba'zida buning uddasidan ham chiqishadi bunday boshqaruv shakli bugungi kunda demokratiya deb ataladi bu boshqaruv shaklining asoslari qadimgi yunonistonda tamal toshi qo'yilgan edi bugungi mavzumuz aynan shunga bag'ishlanadi assalomu alaykum bizni ko'rib turgan barcha va albatta kundan kunga oshib borayotgan kanalimiz a'zolari bugungi darsimiz afinaning demokratiyasiga bag'ishlanadi afinada barcha erkak fuqarolar har oyda 4 marotaba uyushtiriladigan xalq yig'inlarida yangi qonun qoidalarining qabul qilinishi yoki biror bir muammoli masala xususida o'z fikr mulohazalarini bildirish maqsadida yig'ilishgan ya'ni erkak fuqarolar afinada davlatni qanday boshqarish xususida o'z fikr mulohazalarini bildirish huquqiga ega bo'lgan edilar boshqaruvning bunday shakli demokratiya deb yuritilgan barcha fuqarolar demokratik boshqaruv tartibotida erkin ovoz berish yo'li bilan o'z ovozi bilan qonunlar muhokamasida yoki muammolarning hal qilinishida qatnashgan boshqaruvning bunday shakli demokratiya deb yuritilgan demokratiya so'zining ma'nosi demos xalq kratos hokimiyat ya'ni xalq hokimiyati degan ma'noni anglatadi de. ammo osonlikcha demokratik tuzumga o'tilgan emas albatta afinada ham boshqaruv tartibotining dastlabki ko'rinishlari faqatgina zodagonlar tabaqasining manfaatlariga bo'ysundirilgan edi afina davlat boshqaruvidagi eng asosiy organlardan biri bu oqsoqollar kengashi deb atalar edi oqsoqollar kengashining asosiy vazifasi mamlakat hayotidagi muhim masalalardan biri bo'lgan hokimlarni va sudyalarni o'z lavozimlariga tayinlash va lavozimlardan ozod qilish qonunlarining qabul qilinishi bilan shug'ullanish edi dastlabki boshqaruv tartibi bo'lmish bunday tartibotlar afina tarixida aristokratiya deb yuritiladi aristokratiya so'zining ma'nosi zodagonlar hokimiyati degan ma'noni anglatadi chunki oqsoqollar kengashi a'zolarining barchasi ular saylaydigan hokimlar va ular saylaydigan sudyalarning barchasi zodagonlar tabaqasiga mansub bo'lgan albatta yillar mobaynidagi mulkiy tabaqalanishning kuchayishi natijasida boylar va kambag'allar o'rtasidagi keskin farqlar yuzaga kelgan edi bunda afina aholisi ikki toifa vakillariga boyzodagonlar tabaqasi ya'ni aristokratiya va oddiy xalq demos deb atalgan toifalarga ajralgan edi demos aristokratlarning manfaatlari uchun ularning foydasiga ishlashga majbur bo'lgan edilar chunki har qanday qonun chiqarilayotgan qonun albatta o'z toifa vakillarini o'ylagan holatda ya'ni faqat zodagonlarning manfaatlariga xizmat qiladigan qilib chiqarilar edi bunday adolatsizliklar fuqarolar o'rtasidagi doimiy ravishdagi norozilikni vujudga keltirdi bunday sharoitda har ikkala toifa vakillari tinchlikni xohladilar va xoq ular drakon deb atalgan hukmdorga barcha huquq va huquqlarni tenglashtiruvchi qonunlar majmuasi yozish to'g'risida iltimosnoma bilan chiqdilar drakon esa tarixda xalq boshqaruvini bekor qiluvchi qonunlar majmuasini yozishga tuzishga muvaffaq bo'lgan edi bu qonunlar majmuasi o'z davri insonlari tomonidan siyoh qolib qon bilan yozilgan deya ta'rif berilgan edi chunki bu qonunlar majmuasidagi qonunlarni arzimas darajada buzganlik uchun ham drakon qonunlarida yagona bir jazo ya'ni o'lim jazosi qo'llanilgan edi dastlabki davrlarda drakonning qonunlariga rioya qila boshladi afina aholisi ammo hattoki oddiy bir olma o'g'irlaganlik uchun ham belgilangan o'lim jazosi natijasida aholining doimiy ravishda kamayib borishi natijasida ular bu qonunlarni bekor qilishga va drakonni o'zini afinadan haydab yuborishga majbur bo'lgan edilar bunday vaziyatda aristokratlarning hokimiyati yana qayta tiklangan va xalqning noroziligi kuchaya borgan edi norozi bo'lgan xalq vakillari zodagonlarning uy qo'rg'onlariga hujum qilib ularni talon taroj qila boshladilar va ular o'zlari aybdor deb hisoblaydigan zodagonlarni ochiqchasiga qatl etar edilar albatta joni va molidan xavotirda bo'lgan zodagonlar guruhi xalqni qo'llab quvvatlovchi hukmdor bo'lmish salonning taklifiga rozi bo'lishga majbur bo'lgan edilar va uni miloddan avvalgi besh yuz to'qson to'rtinchi yilda hukmdor qilib ko'taradilar salon aristokratiyani bekor qilib demokratiyani qayta tiklagan inson edi uning taklifiga binoan zodagonlar dehqonlarning qarzlari va qarzdorlik uchun qul qilinishi tartibini bekor qildilar va xalqqa qator yengilliklar bergan edilar aynan salon hukmronligi davrida barcha erkak fuqarolarning davlat boshqaruvida erkin o'z fikri bilan qatnasha olish huquqi berilgan edi salonning hukmronlik tepasiga kelishi bilan barcha erkak fuqarolar davlat boshqaruviga oid bo'lgan masalalarni hal qiladigan bo'ldilar ikki toifa vakillari ya'ni ayollar va chet elliklar davlat muhokamasida qatnasha olmas edilar ya'ni xalq yig'inlarida qatnasha olmaganlar endi xalq yig'inlarida belgilanadigan mansablarga toifasidan qat'iy nazar ya'ni aslzodalar xonadoniga yoki oddiy xalq xonadoniga mansub bo'lishdan qat'iy nazar qobiliyatli insonlargina tayinlanadigan bo'ldi ya'ni adolat qisman bo'lsada qayta tiklangan edi salon islohotlardan keyin afinada demokratiya va demokratik boshqaruv tartiblari ravnoq topgan edi barcha erkak fuqarolar yigirma yoshga to'lgan paytlarida boshlab xalq majlislarida qatnashar edilar xalq majlisi xalq uchun zarur bo'lgan va foydali bo'lgan qonunlarni qabul qilar edi aholining asosiy qismini tashkil qilgan hunarmandlar savdogarlar va oddiy dehqonlar toifasi uchun qulay bo'lishi uchun xalq majlisi oyda to'rt marotaba o'tkaziladigan xalq majlisining keyingi bo'ladigan kuni e'lon qilingan va e'lon qilingan kun ertalab xalq majlisi o'tkazilgan edi bunday qilinishining asosiy sabablaridan biri mehnatkash xalq vakillari kun mobaynida o'z oilasini va ta'minlash bilan band bo'lar edilar o'z oilasini ta'minlash bilan band bo'lar edilar va ya kunning yarmida yoki kunning ikkinchi yarmida majlisga kela olmas edilar shuning uchun ham ertalabki majlis qo'yilgan edi afinada barcha mansabdor shaxslar xalq majlisi tomonidan ma'lum muddatga o'z lavozimiga tayinlanar edi ammo mansabdor shaxs o'z faoliyatini amalga oshira olmagan taqdirda xalq majlisi tomonidan belgilangan muddatdan oldin vazifasidan ozod etilishi mumkin edi xalq majlisi afina davlati hayotidagi eng muhim masalalarni ya'ni qonunlar qabul qilish yoki qo'shinni mablag' bilan ta'minlash yoki inshootlar qurilishi va shu kabi masalalarni hal qilar edi albatta bunday qabul qilingan qonunlar ijrosini ta'minlash qurilayotgan inshootlarning qay darajada olib borilishini kuzatib borish va nazorat qilish bilan ya'ni kundalik joriy masalalarni hal qilish bilan bog'liq bo'lgan alohida bir afinada davlat organi shakllangan edi bunday davlat organi besh yuzlar kengashi deb atalar edi besh yuzlar kengashining a'zolari uning boshlig'i bo'lmish strateg bilan birgalikda bir yilda bir marotaba saylab qo'yilar edi 500-lar kengashda biror bir qonun yoki qaror qabul qilinadigan bo'lsa u albatta xalq majlisida tasdiqlanishi lozim edi bundan tashqari afinada xalq majlisi tomonidan tayinlangan har qanday mansabdor u qaysi toifa vakili bo'lishidan qat'i nazar xalq majlisi oldida hisobot berib borishi majburiy qilib qo'yilgan edi afinadagi davlat qonunlarining doimiy ravishda amal qilinishini nazorat qilib borish bilan afinadagi yana bir davlat organi bo'lmish xalq sudi shug'ullanar edi xalq sudida qatnashish uchun fuqarolar o'ttiz yoshga to'lgan bo'lishlari lozim edi xalq sudida biror bir fuqaroni ustidan ish olib borilayotgan bo'lsa bu fuqaroni o'zini o'zi özü himoya qilishi yoki chiroyli so'zlay oladigan ya'ni notiqlik san'atiga ega bo'lgan va qonunlarni yaxshi biladigan shaxsni o'z himoyasi uchun yollashi mumkin edi ya'ni zamonaviy til bilan aytadigan bo'lsak advokat yollashi huquqiga ega bo'lgan edi afinada demokratiya taraqqiyoti va ravnaqi aynan bir shaxsning hokimiyati davri bilan bog'liq edi bu shaxs miloddan avvalgi to'rt yuz qirq uchinchi yildan to'rt yuz yigirma to'qqizinchi yilgacha bo'lgan oraliqda o'n besh marotaba besh yuzlar kengashining rahbari bo'lmish strateg lavozimiga tayinlangan edi uning davrida besh yuzlar kengashida olib borilgan islohotlar natijasida demokratiya ravnaq topgan edi hattoki xalq majlisi tomonidan saylab qo'yilgan mansabdorlarga ya'ni davlat mansablarida ishlaganlik uchun oylik maosh ham belgilangan edi bu shaxs prikl deb atalgan edi uning hukmronligi yillari esa afina tarixida prikl asri nomi bilan kirgan edi uning davridagi demokratik islohotlar natijasida u mashhur bo'lgan yunonistonning eng mashhur insonlari bilan do'st tutingan edi ulardan biri haykaltarosh fidi yunonistondagi afinaning afina shahrining bugungi kungacha saqlanib qolgan yodgorligi va afinani mashhur qilgan ibodatxona bo'lmish parfinonning qurilishiga kuruluşu rahbarlik qilgan shaxs edi u hattoki qadimgi dunyoning yetti mo'jizasidan biri bo'lgan olimp tog'idagi zevsning hashamatli 12 metrlik haykalini ham qurib bitkazgan shaxs edi bundan tashqari hammamizga ma'lum va mashhur bo'lgan tarix fanining otasi bo'lmish geradot ham priklning do'stlaridan biri bo'lgan edi prikl doimiy ravishda xalqni qo'llab quvvatlashga qaratilgan xatti harakati afinaning zodagonlar tabaqasi vakillariga yoqmas edi shuning uchun ham ular doimiy ravishda siyosiy jihatdan rilga hamlalar uyushtirib turar edilar va uning faoliyatini qoralashga harakat qilgan edilar prikl zodagonlarning hamlalarini qaytarib turishga majbur bo'lgan edi uning joriy qilgan xalq faoliyatini xalq halk hokimiyatini mustahkamlash to'g'risidagi qonunlari va qoidalari uning vafotidan keyin ayrimlari bekor qilingan edi shunday bo'lishiga qaramasdan aynan uning davrida demokratiya ravnaq topgan edi afina demokratiyasi mavzusining qisqacha bayoni shundan iborat savollar bo'lsa bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin bugungi darsimiz ham o'z poyoniga yetdi o'ylaymanki sizlar uchun foydali bo'ldi agar shunday bo'lsa bundan albatta xursandmiz xayr sog' salomat bo'ling o'qishlaringiz va ishlaringizga omad